Hozir men bir vaqtning o'zida 26 jildli etnografiya va 27 jildli arxeologiya va numizmatikaga bag'ishlangan ikkita albomni taqdim etaman. O'zbekiston tarixi davlat muzeyi respublikadagi eng yirik qadimgi kitoblar saqlanadigan joylardan biri. O'zbekiston xalqlarining moddiy va ma'naviy madaniyati yodgorligi hisoblanadi. Muzey 145 yil mobaynida yirik tarixiy va ilmiy ma'rifiy markaz sifatida muzey ishining jahonda tan olingan peshqadamlaridan biri hisoblanadi. Hozirgi kunda muzeyda taxminan 300 mingga yaqin eksponatlar mavjud. Jumladan 70 ming arxeologiya, 100 mingdan ortiq eksponatlar numizmatik fond va 20 mingga yaqin eksponatlar etnografik fondni tashkil qiladi. Muzeyning arxeologik fondi tarkibida ibtidoiy, antik, o'rta asrlarga tegishli bo'lgan 25 ta to'plam mavjud. Xronologik to'plamlar ilk paleolit davridan boshlab ancha uzoq davrni o'z ichiga oladi. Eksponatlar orasida noyob mehnat qurollari, bronza, temir quyib ishlab chiqarish buyumlari, shisha, yog'och buyumlar, loy, ganch haykallar, devoriy rasmlar va boshqalar mavjud. Fondning eksponatlari qadimiy davlat tuzilmalarini paydo bo'lish tarixi, O'zbekiston xalqlarining qo'shni davlatlar bilan madaniy hamda savdo-iqtisodiy aloqalari va boshqalarini aks ettiradi. Navbatni numizmatika fondiga beramiz. Bu yerda 100 mingdan ziyod eksponatlar va tabiiyki, bu tangalar davri eng qadim zamonlardan boshlanib, hozirgi kungacha bo'lgan davrni qamrab oladi. Numizmatika fondidagi tangalardan tashqari bizda har xil qog'oz pullar, turli medal va ordenlar mavjud. Salafkiylar, Yunon Baktriya, Kushon Sasoniylar, Buxor hudotlar, Qoraxoniylar, Xorazm shoh, Temuriylar, Buxoro, Qo'qon va Xiva xonliklari tangalarini ham O'zbekiston tarixining turli davrlariga tegishli bo'lgan pullarni ham ko'rishingiz mumkin. Hozir siz katta tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan yemlarni ko'ryapsiz. Bundan tashqari muzey fondida etnografik fond yaxshi shakllangan. Ushbu tuzilma muzeyga asos solingan davrdan boshlangan. O'zbekiston tarixi davlat muzeyida Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston kabi qo'shni mamlakatlar xalqlari hayoti va madaniyatini aks ettiruvchi buyumlar ham saqlanadi. Rossiya aholisi va Buxoro yahudiylari to'plamlari ham o'rin olgan. Fond shuningdek Xitoy, Hindiston, Turkiya, G'arbiy Yevropa, Eron va boshqa davlatlar bilan o'rnatilgan yaqin diplomatik va savdo aloqalari natijasida Sharq va G'arb mamlakatlaridan Markaziy Osiyoga kirib kelgan predmetlarni o'z ichiga oladi. Hozirgi kunda muzeyda 113 ta to'plamdan ortiq bo'lgan katta ahamiyatga ega eng yirik etnografik fond yig'ilgan. Bu yerda siz 19-20 asrlarga tegishli mis o'ymakorligi buyumlarining namunalarini ko'rishingiz mumkin. Qolaversa, bizda mis o'ymakorligi buyumlardan tashqari milliy liboslar, milliy bosh kiyimlar hamda milliy matolar ham bor. Albomlarning ushbu 2 jildida hozir siz qurol aslahasiz to'plamini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda sovuq qurol vositalaridan xanjar, 19 asrga tegishli qilichlar, shuningdek sovuq qurollardan himoyalanish sovutini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda Markaziy Osiyo qurol aslahalaridan tashqari boshqa Xitoy qurollari ham bor. Shuningdek, zargarlik buyumlari to'plami ham yaxshi tashkil etilgan. Barchaga ma'lumki, Buxoro, Samarqand, Qo'qon, Toshkent, Farg'ona viloyatlari o'zining zargarlik buyumlari bilan mashhur bo'lgan. Milliy liboslar O'zbekiston xalqi hayotining o'ziga xos qomusi sanaladi. Har bir ton turlarini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda erkaklar choponlari va ayollar ko'ylaklari ham bor. Buxoro, Toshkent, Farg'ona, Samarqand o'zining milliy liboslari bilan juda mashhur. Bu yerda shoyi, xonatlas, adras, atlas kabi mato namunalarini ko'rishingiz mumkin. E'tibor bergan bo'lsangiz, O'zbekistonning barcha viloyatlarida o'zbek qizlarimizning adrasdan tikilgan milliy chopon va do'ppi kiyib yurish an'anasi bugungi kunga qadar davom etib kelmoqda. Mana ko'rib turganingizdek, bizda zardo'stlik mahsulotlarining alohida to'plami bor va albatta bizning alohida e'tiborga molik kashtachilik to'plamimiz ham mavjud. Hozir sizlarga bir nechta namunalarni havola etamiz. Bu kashtalarning barchasi Samarqand, Surxondaryo kashtachilik maktabiga tegishlidir. Har bir kashta o'z rangi va naqshiga ega. Biz sizga ma'lumotlarning atigi 2%ini aytib berdik xolos. Bizda katta qimmatga ega bo'lgan hujjatlar, fotosuratlar saqlanadigan boshqa fondlar, nodir kitoblar bo'limi, kichik qo'lyozma fondi ham mavjud. O'ylaymanki, kelgusi uchrashuvimizda biroz kengroq taqdimot o'tkazish imkoniyatiga ega bo'lamiz. E'tibor uchun tashakkur. Спасибо.